Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Arabik uz sizga nahv fanidan yangi darslikni taqdim etadi. Ad-Durusun Nahviyya kitobidan arab tili grammatikasini o'rganamiz. 3-chi dars fe'lning qismlari. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi yassir va la tu'assir va tammim bil khayr. 3-chi darsga kelgan ekamiz aqsamul fi'li fe'lning qismlari. والفعل ينقسم الى ثلاثه اقسام فعل 3 qismga bo'linadi 3 qismga taqsimlanadi birinchisi ماضي o'tgan zamon degan ماضي arabchadan o'zbekchaga o'tkazsak o'tgan zamon deyiladi nahvu kataba kataba yozdiga o'xshash kataba yozdi qachon yozib bo'lgan demak bu kataba o'tgan zamon fe'liga kiradi va mudari'in va hozirgi kelasi zamon degani Nahvu yaktubu yozadi yoki yozyapti. Ikki xil ma'no bersak bo'ladi. Yozadi yoki yozyapti. Hozirgi holatga bersak bo'ladi ma'noni. Yozyapti degan yoki kelasi zamonga yozadi degan ma'no bersak bo'ladi. Va amrin 3-chisi mana buyruq. Nahvu uktubi. Uktub yozginga o'xshash. Ya'ni buyurish. Uktub yoz deb buyurilyapti. Sabaqa laka anna jami'al كلمات تنحصر في ثلاثه انواع فعل واسم وحرف سنگ اول اوتتكي ya'ni bizning ikkinchi darsimizda o'tdi-ku ana shuni nazarda tutilyapti ikkinchi dars nazarda tutilyapti anna jami'al kalimati barcha so'zlar barcha kalimalar 3 qismga ya'ni 3 turga chegaralanishi o'tdi ya'ni ikkinchi darsda sizga ma'lum qildikki deyaptilar Barcha, ya'ni arablar ishlatadigan so'zlar 3 qismga bo'linishini biz sizga avval aytib o'tdik. Uning birinchisi fe'l dedik, ikkinchisi ism dedik, uchinchisi harf dedik demoqchilar. Wa awdahna laka anna kulla lafzin yadullu ala husul shay'in wa zamanihi yusamma fi'lan. Va sizga ma'lum qildikki, ya'ni o'sha ikkinchi darsda shuni ma'lum qildikki deyaptilar. Bir narsani hosil bo'lishligiga va zamoniga dalolat qiladigan so'z bu nima? Yusamma fi'lan fe'l deyilar ekan. Ya'ni bir narsani sodir bo'lishi va zamoniga dalolat qilsa, bir narsa, ya'ni kalima, shuni fe'l deb aytaymiz. Wal fi'lu yanqasimu ila salasati aqsamin. Ani endi aytayaptilarki, mana shu fe'l 3 qismga bo'linadi, deyaptilar. Ma'din, o'tgan zamon va mudari'in, hozirgi kelasi zamon va amrin va buyruq fe'li. Fal ma'din mana mozini ta'riflab aytadilarki, fal ma'di ma yadullu ala husul shay'in fi zamanin mada. Nahvu kataba va dahroja va intalaqa va istakhroja mozi deyaptilar bir narsani sodir bo'lishi o'tgan zamonda bir narsani sodir bo'lishi o'tgan zamonga dalolat qilsa demak u mozi fe'li deyiladi masalan kataba yozdi yozishlik ish harakat qachon sodir bo'lyapti o'tgan zamonda yozib bo'lgan to'g'rimi keyingisi va dahroja yumalatdi va intalaqa ketdi va istakhroja chiqishini so'radi Demak, dahroja yumalatdi. Qachon yumalatdi? O'tgan zamonda. Yumalatish ish harakati sodir bo'ldi va qachon? Qaysi zamonda? O'tgan zamonda. Demak, buni mozi fe'li deymiz. Ikkinchisi wal mudari'u ma yadullu ala husul shay'in fil hali aw al istiqbali. Nahwu yaktubu wa yudahriju wa yantaliqu wa yastakhriju. Ani endi muzorini ta'riflab aytaptilarki, muzori fe'li degani deyaptilar bir narsaning sodir bo'lishi hozirgi zamonda yoki kelasi zamonga dalolat qilsa demak u muzori fe'li deyiladi masalan yaktubu yozyapti fil hali hozirgi zamonga dalolat qilyapti to'g'rimi yoki yaktubu yozadi kelasi zamonga dalolat qilsa demak uni muzori fe'li deymiz va yudahriju yumalatadi yoki yumalatyapti va yantaliqu ketadi yoki ketyapti va yastakhriju va chiqishini talab qildi yoki chiqishini talab qilyapti. Wa la budda an yakuna mabdu'an bi alifin aw nunin aw ya'in aw ta'in. Ani endi mana shu muzori fe'li alif bilan. Alif bilan mana hamzali alif bor-ku, alif bilan yoki nun bilan mana yoki yo bilan mana yoki to bilan boshlanishi lozim deyaptilar. Boshlanishi kerak deyaptilar. Ya'ni muzoriyat harfi, ya'ni hozirgi kelasi zamon harfi nechta desa, siz aytasizki 4ta deysiz. Hamzali alif mana birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi t.
mana shu harf, ya'ni mozi fe'liga mana shu harf qo'shilib kelsa, darro xayolingizga kelsin, bu muzori, hozirgi kelasi zamonligi. Tushunarlimi? Mana bu qoidadan aytayaptilarki, muzori fe'l mana shu 4 harf bilan boshlanadi, deyaptilar. Masalan, aktubu, men yozaman degan, yoki yozyapman. Naktubu, biz yozamiz, yoki yozyapmiz. Yaktubu, u yozadi yoki yozyapti. Taktubu, sen yozasan. Yoki u yozadi bir ayol desa bo'ladi. Tushunarli? Xo'p. والامر ما يطلب به حصول شيء نحو اكتب ودحرج وانطلق واستخرج. Amr, amrning ta'rifini aytayaptilarki, bir narsaning sodir bo'lishi talab qilinadi, ya'ni buyruq beriladi, deyaptilar. Masalan, uktub, yoz, yozishlik ish harakatiga buyruq berilyapti, yozgin. Vadahrij, yumalatgin. Vantaliq, ketgin. Vastaxrij, chiqishini talab qilgin, so'ragin. Tushunarli, bir narsaning sodir bo'lishi talab qilinadi, ya'ni buyruq beriladi. Buyruq berilyaptimi, demak al amr bu buyruq fe'li deyiladi. Tushunarli? Demak, fe'l 3 qismga bo'linar ekan: mozi, muzori va amr. Mozi o'tgan zamonda, masalan, mana bu yerga osonroq qilib yana ham yozaylik: ka, ta, ba. Yozdi degan, to'g'rimi? Bu o'tgan zamonda. Yozib bo'ldi. Yozishlik ish harakati o'tgan zamonda o'tib ketib bo'ldi. Ana endi o'sha katabaga yeni qo'shaman mana. Yak tu bu yozadi yoki yozyapti. Mana muzori harfi 4 dedi, to'g'rimi? Bu yerda qaysi bir ishtirok etyapti? Ye. Demak, bu muzori harfi deb aytaveramiz. Yaktubu yozadi yoki yozyapti. Buyruq fe'liga esa yen olib tashlaymanda alif olib kelib tepasiga u qo'yaman. Xo'p. Tepasiga u qo'yamanda oxirga bni sukun qilib qo'yaman. Shunda uktub bo'ladi. Ko'p holatlarda sukunli kelsa, buni buyruq deb ma'no bersak bo'ladi, lekin doim emas. Xo'p, uktub yozgin bo'ldi, to'g'rimi? Xo'p, endi tamrin, mashq. Ila kam qismin yanqasimul fi'lu? Fe'l necha qismga bo'linadi? Siz aytasiz. Wal fi'lu yanqasimu ila salasati aqsam. Fe'l 3 qismga bo'linadi deysiz. Bima yatamayyazal madi min al mudari'i val amri. Shuning uchun bu PDF shaklidan, arabcha shaklidan Word'ga o'tkazilgan, ayrim xatolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun PDF shakliga ham qarab turasizlar. Mozi fe'li, muzori fe'lidan va amr fe'lidan nimasi bilan ajralib turadi, deyaptilar. Ayinil maghdi val mudari'a val amra min hazihi al af'al. Ushbu fe'llardagi mozini va muzorini va amrini tayinlab bergin. Ya'ni ushbu fe'llar bor-ku mana bu pastdagi. Shundan qaysi bir mozi, qaysi bir muzori, qaysi bir amr shuni bizga aytib bergin, demoqchilar. Fataha ochdi degani. Ochib bo'ldi. Ochishlik ish harakat o'tgan zamon o'tib ket bo'ldi. Demak, bu mozi kasora sindirdi. Sindirib bo'lgan. To'g'rimi? Demak, bu o'tgan zamonda. Naqumu turamiz. Qachon? Hozir turishimiz mumkin, turishimiz mumkin yoki kelajakda. To'g'rimi? Naqumu turamiz. Hozirgi holat. Naqum yana ma'no bersak, turyapmiz hozirgi zamonda bo'ladi, to'g'ri. Kelajak zamonda turamiz bo'ladi, to'g'rimi? Naqumu. Demak, bu muzori fe'li. Birinchidan, ikkinchidan muzori harfi 4 dedi. To'g'rimi? Alif, n, y, t edi. Mana bu n. Akala, yedi degani. Tushunarli? Bu yerda akala yedi, ish harakati bo'ldi. O'tgan zamonda o'tib bo'ldi. Yafhamu. Bu tushunyapti yoki tushunadi? Mana y kirib kelyapti. Izhab. Ketgin degani. Bor degani. Buyruq beryapti. Buni amr fe'li deymiz. Nasma'u eshitamiz yoki eshityapmiz. Ne kirib keldi? Muzori harfi. Hozir kelajak zamon harfi ne kirib keldi? Demak, bu muzori fe'li deyiladi. Ijlis, o'tir. Amr, buyruq fe'li. Ushayriku, sherik bo'laman degani. Demak, hozirgi holatda sherik bo'lyapman yoki sherik bo'laman desak bo'ladi. Shariba ichdi degani o'tgan zamon ichi bo'ldi. Ihfoz
Demak bu mozi fe'li bo'ladi. Ihfoz yodla amr fe'li bo'ladi. Yahduru hozir bo'ladi yoki bo'lyapti. Yiga kirib kelyapti muzori harfi. Hozirgi kelasi zamon harfi. Demak bu muzori fe'li deyiladi. Qoma turdi degani. Tushunarlimi? Odda ashrata bo'ladi. Ashrata af'alin min kulli nav'in. Ya'ni har bitta navdan, har bitta fe'lning qismlaridan 10 tasini sanab berdiyaptilar. Mozi, muzori, keyin amr. Buni o'zimiz lug'at kitoblaridan yoki boshqa bir kitoblardan qidirib yozamiz. Odda masalan, hafizoni olaylik. Mana ha fi za yodlada degani. Endi mana shu hafizoga ye qo'shib qo'ysam, ya'ni muzori harfini qo'shib qo'ysam, shunda muzori fe'liga aylanadi. Hafizo yahfa zu bo'ladi, yodlayapti. Yahfazu yodlayapti yoki yodlaydi bo'ladi. Ana endi mana bu muzori harfini olib tashlab, alif bilan in olib kelamanda, ih faz qilib oxirini sukun qilib qo'yaman. Shunda bu amr buyruq fe'li bo'ladi, yodla bo'ladi. Ayni al-af'al bi anwa'iha wal asma'a wal huruf min hazihi al-ibarat. Ushbu iboradagi, ya'ni ushbu gapdagi, ushbu jumladagi fe'llarning qismlari bilan va ismlarini va harflarini bizga tayinlab ber. Ya'ni ushbu gapdagi fe'lning qismlari bo'lsa, ya'ni mozi, muzori, amr, shularni aytib ber, ismlar kelsa ismlarini topib ber, harflar kelsa harflarini topib ber, deyaptilar. Ana endi bittalab inshaalloh yechamiz, o'tgan darslardan ham foydalanamiz. Al-qamaru yastafidu nura minash shamsi. Quyosh oy nurni quyoshdan oladi, foyda qilib oladi. Al-qamaru nima? Bu ash-shamsi bu quyosh. Al-qamaru oy. Demak, oy nima ekan? O'zidan ma'no anglatyapti, to'g'rimi? Lekin zamonga dalolat qilmayapti. Demak, bu ism yastafidu foyda oladi degani. Ham ma'nosi bor, ham zamonga dalolat qilyapti. Demak, bu fe'l. Qaysi fe'l? Yiga kirib kelyapti, muzori harf, to'g'rimi? Demak, bu muzori fe'l an-nura, nurni oladi. An-nura degani nur degani. Nur o'ziga o'zidan ma'no anglatyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Birinchidan, ikkinchidan alif lom kirib kelyapti. Demak, buni ism deb aytaveramiz. Min degani dan degani. Oy nurni oladi, dan desa. Tushunmaysizda? To'g'rimi? Ash-shamsini olib kelsam, quyoshdan desam, shunda tushunasiz. Demak, min harf, minning ta'rifi nima edi? O'zidan ma'no anglatishda boshqa bir so'zga, boshqa bir kalimaga ehtiyoj sezadi. O'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Demak, bu harf ash-shamsi degani quyosh, oy degani. Quyosh degani, ash-shamsi quyosh. Demak, bu o'zidan ma'no anglatyapti, zamonga dalolat qilmayapti. Demak, bu ism. Al-kitabu khayru rafiqin va a'azzu bo'lish kerak shu. A'azzu, a'azzu va a'azzu sodiqin la yatlubu ajran va la yukallifu amran. Kitob eng yaxshi hamrohdir va eng aziz do'stdir, deyaptilar. Ajrni talab qilmaydi va bir ishga buyurmaydi. Ya'ni kitob sizga aytmaydiki, meni shuncha o'qiding, ana endi mana ham ishimni qilib bergin, demaydi. Al-kitabu kitob degani. Bu ism. Xoyru bu yaxshi degani. Bu ham ism. Rafiqin mana tanvin kirib kelyapti. Ismga tanvin kiradi, to'g'rimi? Bu do'st degani, hamroh. Va degani va o'zimizni. Bu harf a'azzu azizroq. Demak, bu ism. Sodiqin do'st degani. Tanvin kirib kelyapti birinchidan, ham zamonga dalolat qilmayapti, ham ma'nosi bor bu ism. La yatlubu ajron. La degani mayda degani. Mayda ajrni desam tushunmaysiz, to'g'rimi? Bu harf yatlubu talab qiladi, bu kirgandan keyin talab qilmaydi bo'lib qoladi. Talab qiladi bo'lgandan keyin qaysi zamon bu? Muzori fe'li, to'g'rimi? Hozirgi kelasi zamon. Ajron ajr degani. Tanin kirib kelyapti, ham ma'nosi bor. Demak, bu ism. Va degani va degani bu. Va esa tushunmaysiz. La mayda degani. Bu ham harf, tushunmaysiz. La amron. Ishni mayda desam tushunmaysiz, to'g'rimi? Yukallifu bu yuklamaydi. Yuklaydi degani. Demak, bu muzori fe'l amron bu ish degani. Tanin kirib kelyapti, ma'nosi bor. Ahsin ila kulli insanin sadaqa fil muomalati va la tusahib bo'ladi.
ولا تصاحب شخصا لا يعرف حق المجاملة. aytyaptilar ki muomalasida rost bo'lgan har bir insonga yaxshilik qilgin, ya'ni muomalada rost turadigan har bir insonga yaxshilik qilgin va ulfatchilik haqqini bilmaydigan shaxs bilan, ya'ni shaxsga do'st bo'lmagin, deyaptilar. Ahsin, yaxshilik qil, buyruq fe'li, to'g'rimi? Ila ga degani yolg'iz turganda ma'no bermayapti. Harf kulli ism, insanin ism, har bir degani kulli insanin inson, tanvin kirib ketyapti. Sadaqa rost turadi, ya'ni rostlik qildi, rost so'zladi degan ma'no. Demak, o'tgan zamonda bu muzori fe'lmi, amrmi? Bu moziy fe'li. Fi degani da degani. Da desam tushunmaysiz. Muomalati al. Demak, bu harf bu ism va harf la. Bu ham harf tusohib. Tusohib bo'lgan o'zi aslida. Demak, bu ham fe'l. Nega? Muzori fe'li birinchidan t harfi kirib kelyapti, to'g'rimi? Shaxson ism, la harf, ya'rifu bu qaysi fe'l? Biladi degan, la kirgandan keyin bilmaydi degan ma'no beriladi. Demak, bu muzori fe'li haqqo, haqni degani, mujamalati ulfatchilik. Haqqo ism, al mujamalati bu ham ism turiga kiradi. Vallohu a'lamu bis-savob.